O, давай, ochaymikin mana shu Lucky Blockni. Yo'q, nima qilaman? O, hammaga salom, do'stlar. Mani otim Kompot, yangi joyimga xush kelibsizlar. Bilasizlar, ko'rdinglar hozir videoga kirayotganinglarda, men bugun bitta judayam zo'r qishloqqa bormoqchiman. Mana men Lucky Block ko'ryapsizlarmi, sariq? Xuddi shunaqadan judayam ko'p bo'ladi. Demak, men Lucky Blockli qishloqqa bormoqchiman. Men har xil qishloqlarga borib kelganman. Lavali qishloqqa, muzli qishloqqa borganman. Endi bugun Lucky Blockli qishloqqa boramiz. Sirli quti degani. Bo'lmasam, u примерно o'sha yoqqacha borishim kerak. Keyin mashinalar judayam ko'p bo'ladi. Sindirib tashlaymiz, ko'ramiz, omadimizni tekshiramiz. Bo'lmasam ketdik. Yo'q, mana Lucky Blockdan nima tushdi-ya? Bo'lmasam, men tezroq o'sha qishloqqa borgim kelib ketyapti. Biz to'shagim kelib ketyapti. Men birinchi bo'lib non kerak emas, меч olaymikin? Kerak emas, ola qoling mayli. To'xtanglar, to'xtanglar. Кирка kerak yana, кирка. Ana кирка olamiz. И nima bu? Ha, menda noutbuk yo'qolib qoluvdi. Mana shu noutbuk o'rniga shunaqa creeper paydo bo'lib qoldi. Tushunmadim nima bo'lganini. Bo'lmasam o'sha yoqqa borganda sizlarga aytaman. Ana do'stlar, mana keldim man. Lucky Blockli qishloqqa. Mana buni qaranglar chiroyliligini. Hamma yoq яркий, sariq. Vo, faqat sariq Lucky Blocklar ham sirli qutilar. Voy-yoy-yoy, mana buni qaranglar. Voy, qayoqqa bor ekan? Oho, qayoqqa borishni ham bilmayman a do'stlar. Voy, hamma yoq chiroyli, sariq. Faqat sariq Lucky Block bo'lsa kerak. Oh, mana podvalmi? Qani tushib ko'raylikchi, nimalar bor ekan. Ha, raqobatlashish Lucky Blockdan. Oho, qani kirib ko'raylik, kimdir bormikin? Так, o, hech kim yo'q ekan. Kim bilan raqobatlashaman bo'lmasam? A, tushundim. Mamet гонка, kim tezroq o'tish. Ha, do'stlar, hozir sizlarga tushuntiraman, qaranglar. Mana bu Lucky Blocklar bor-u, o'shalarni sindirib, kim oxirigacha o'tish, kim omadli. Mana shularni sindirib, o'lib qolmasdan o'sha yoqqacha borish kerak, kim birinchi borish. Hozir hech kim yo'q raqobatlashishga, demak bitta o'zim bilan o'zim raqobatlashaman. Olov rang sindiramiz. Oy-oy-oy, omadli emas ekanman u man. Do'stlar, u yoqqa вообще bormagan, nima bo'ldi? Birinchi omad. Вообще omadsiz ekanman bo'lmasam. O, nima bu? Salom qishloqqa. Salom. Nima bu? Nima bo'lyapti? Kamon otishibdi. Ha, qani? Ha, kamon otsang san yutasan. Agar to'g'ri kamon otsang, senga Lucky Block beriladi, sirli quti. Oho, bo'ldi, bo'ldi. Hozir kamon tanlayman. Xohlaganingni tanlaver. Xo'p, vo, mana buni qaranglar, kamon, lavali kamon bor ekan. Hammasi chiroyli ekan. Mayli, mana shuni tanlaymiz, rang-barangga otamiz. Vuy, uchtali ekan do'stlar, mana buni qaranglar. O, bo'ldi, qishloqqa, va, ana otga otamiz. Ot qoch. I, uzr, uzr. Bo'ldi, yaxshi, senga Lucky Block mana. O, rahmat. U qizil, anchadan beri qizil Lucky Block ko'rmayaptim man. Qani, ochib ko'raylikchi. Броня, o, броня yaxshi, kerak bo'ladi menga. Как раз uyimdan броня olib kelmovdim man, demak menga броня kerak bo'lib qoladi. Agar Lucky Blocklardan nimadir yomon narsa tushib qolsa, sirli qutidan, bo'lmasam, vo, mana nima bu, shunaqa uymi? Qani tepaga chiqib ko'raylikchi. Voy, mana ikkinchi etaj bor ekan. Vuy, mana Lucky Block qaranglar, sirli qutini. Salom qishloq, ochsam bo'ladimi buni? Salom, ochishim mumkin emas buni. Nima? Nimaga mumkin emas? Ocha qoling, iltimos endi qishloqqa. Yo'q, mumkin emas. Voy, nimaga mumkin emas? Ocha qoling, ochim kelib ketyapti, вообще zo'r ekan. Yo'q, mumkin emas, deyapman. San foydali narsa qilmading bu qishloqqa. Voy do'stlar, ochim kelyapti, ocha qoling, nima narsa qilishim kerak? Xohlagan foydali narsa qilsang ochasan. Vo, mana buni qaranglar, tilla ekan. Sanga hozircha ochish mumkin emas buni. Va, ocha qoling. Aytyapman, foydali narsa qilgin, anu so'roq belgini tuzatsang ochasan. Qani so'roq belgi? O, ana so'roq belgi. Ha, tushundim. Ha, o'sha so'roq belgini tuzatsang, o'ylab ko'raman ochishingni. Va, bemalol, bemalol, bo'lmasam men ketdim. Ana so'roq belgi do'stlar. O'ylab ko'raman agar tuzatsang. Bo'ldi, xo'p, ketdim. Rahmat. Hozir ocha qoling. Tuzatib bo'lganingdan keyin o'ylab ko'raman dedim-ku, bo'ldi, bor. Xo'p, bo'lmasam men ketdim. Qanaqa tuzataman buni? Bo'lmasam podvaldan ko'rib keldik qanaqa ko'rinishini. Voy do'stlar, rostdan ham buzilgan ekan bu so'roq belgi. Buni tuzatish kerak. Bloklarni birinchi bo'lib topish kerak, keyin ko'rish kerak qanaqa o'z ko'rinishini. Uncha esimda yo'q, chunki mana qaraymiz. Mana shu 100% bloklar bo'ladi. Ana aytdim-u. Mana shu bloklarni olamiz, keyin hozir ko'rinishini ko'rib kelaman, keyin sizlarga qaytaman. Bo'ldi do'stlar, ko'rib keldim qanaqa so'roq belgi ko'rinishini. Keyin mana shu voy ana nima bo'lmayapti? Voy, bo'l, davay. Voy, nima bo'lmayapti bu? Ha, nimaga tepaga chiqishim kerak ikkinchi etajga? Oson deb o'yladim. Oson emas ekan bu narsa qilish. So'roq belgini tuzatish mana shu yoqqa qilamiz. Стоп, стоп, стоп. Bilaman, siz hozir mani kanalimga obuna bo'lmasdan ko'ryapsiz. Mani maqsadim bo'lsa tezroq 1000 ta bo'lish. Siz mani maqsadimga erishishim uchun bittagina obuna tugmasini bosishingiz kifoya va ko'rayotgan videongizga like bosing va bu tezroq videolar chiqishiga sababchi bo'ladi. Iltimos, obuna bo'ling. Men tezroq 1000 ta bo'lishim kerak. Bo'ldi, tushunib oldim qanaqa qilishni. Ana bo'lmasam ana aynidan qaraymiz. U yerda ham bor ekan-u. Vuy, kattaligini qaranglar, anu so'roq belgini. O'sha yoqqa tezroq borim kelyapti, tuzatib olay. Mana shu yoqqa qilamiz. Bo'ldi, tushunib oldim man. Почти tayyor bo'ldi. Bo'ldi shakl. Ну, lekin sal ayni to'g'rilab olish kerak bu yoqqa. U ana bo'ldi. O, o'xshadi. Birga bir kopiya bo'ldi. O'xshadi, ketdi bo'lmasam tezroq anu qishloqqa ochgim kelib ketyapti anu sirli qutini. Bo'ldi, man qishloqqa. Ha, bo'ldi, yaxshi, молодец, tuzat, ochaversang bo'ladi bu Lucky Blockni, tuzatib olibsan. O, rahmat, qani ochib ko'raylikchi. Oy-oy-oy, nima? Xursand bo'lyapman. Judayam zo'r narsa tushadi deb o'ylasam, oddiy yoki nimadirmikin bu? Yo'q, oddiy oyoq kiyim ekan bu. Zo'r narsa deb o'ylasam. Xohlasa olib qo'yaman hozir, ber menga. Yo'q, bo'ldi, rahmat. Judayam zo'r narsa deb o'ylayapman endi nima bo'veradi, lekin yaxshi. Nima ekan bu obsidiandan? Nima bu? Tushunmadim man. Mana bu knopka bor ekan tagida. Bosib ko'raymikin? Tushunmadim bu. Qani bosib ko'raylik, ichiga kirib. Voy, nima bu? Qanaqa menda bu yerdan chiqaman? Qishloq qotyapti уже manda Minecraft. Qishloqlar, chiqazinglar mani, qishloqlar. Men bu yoqqa kirdim o'zi. Ey, qishloqlar. U do'stlar, men bu yoqqa boshqa kirmayman. Zo'rg'a chiqa oldim bu yerdan. Nima bu? Qani броня. Voy, mana qaranglar. Броня, voy, mana buni qaranglar. Ana sirli qutiga o'xshar ekan. Boya ochdim, hozirgina ochdim sirli qutini. Lucky Block shunga o'xshar ekan. Voy, mana buni qaranglar. Уже menga алмаз броня si narsasini beryapti щит ni. Voy, mana броня chiroyliligini qaranglar ham. Judayam xavfsiz ekan. Kiyib olamiz 100%, bo'lmasam ketdik. Mana buni qaranglar. Yaxshiyam bu yoqqa kiyimiz. Na do'q bu yoqqa kirib ko'ramiz. Oddiy uy, qishloqqa yashaydi demak bu yerda ham yaxshi. Mani ne Minecraft qotyapti уже. Bo'lmasam bu yoqqa kirib ko'ramiz. Bu yerda nima ekan? Bu yerda 3 ta сундук, omadini nima bu? Qani olib ko'raylik uchalasini ham. Omadli сундук ekan. Ha, tushundim. Omadli quti ekan bu. Qani ochib ko'raylik. Vau! Ha, aytdim omadli quti. Любой narsa tushishi mumkin ekan bunda. Olamiz. Ikkinchisini ochib ko'ramiz. Voy, chupa-chups ham bor ekan. Ikkinchisini ochib ko'ramiz и ko'ramiz. Vo, bu yerda ham bor ekan narsalar. И uchinchisi havo rangi, oxirgisini ochib ko'ramiz. Броня. Lekin men броня ni hech qaysiga alishmayman baribir, o'shaning uchun kerak emas menga броня. И mana buni ham ochib ko'ramiz. Vo, mana bu yerda 3 taga lucky block bor ekan. Uh, mana buni qarang, vo, mana kerak menga. Bu ham нормальный. Bo'ldi, hammasini ochib oldik. Endi qayoqqa boramiz? Ko'ramiz qayoqqa borishimizni. Bu yoqqa borib ko'ramiz. Bu yerda nima ekan? Bu yerdayam oddiy qishloqni uyi ekan. Mana shu yerda yashar. Ha, ko'rib oldik. Vo, bu yerda nima bu? Qani, vuy, mana buni qaranglar. Ha, mana anchadan beri shuni ko'rib turuvdim o'zim. Mana shu yoqqa tezroq kirim kelyotgandi va Lucky Blocklar ichi to'la ekan. U hammasini ochamiz hozir, do'stlar. Va mana qarang, to'la. Voy, quyon. Qoch, qoch. Qoch, qoch, qoch. Ana bo'ldi, ketdi quyon. Ne bu quyon turibdi o'zi. Va mana qaranglar, ichi to'la Lucky Blocklar bo'lib yotibdi. Hammasini ochamizmi endi? Ne qorong'i bo'lib qoldi. Уже chiqa qolya. Chiqa qolay tezroq уже. Qani chiqish, ana chiqish, bo'lmasam mana qaranglar, mana shuni hammasini och. Quyonmi yana ne bu yoqqa kelding? Qochadi, keladi, qochadi, keladi yoki urushma bilan ke. Hozir o'ldi. Ana bo'ldi. To'rt yuboraman o'ldirganimga ketdi. Ayetda nima ekan? Qani ko'raylikchi. Damlamalar, vo, damlamalar kerak menga hozir. Mana bu yerda sutlar bor ekan ko'p. Damlama ichib ko'ramiz. Hozir nima qilishini ko'ramiz bo'lmasam. Так, mana bu yerda damlama turibdi ko'chada. Ana, qani yo'qolib qoladigan damlama ekan bu. Mana buni ichib ko'ramiz bo'lmasam. Hop. Ana ichdim. Hech nima bo'lmayapti. Hozir sezmayapman hech nimani. Nima qiladi? Uchish deb yozilgan, lekin hech nima bo'lmayapti. Uchmayapman-ku. Vo, ana uchdim, mana bo'ldi, bo'ldi. Vo, mana buni qaranglar. Bo'ldi, men uchdim, mana damlama ishlarkan. Mana bu yerga kirib ko'ramiz, nimalar bor ekan bo'lmasam. Qani uchib yaxshilab ko'rib ko'ramiz tepasidan. Vo. Ana maskani ko'ryapsizlarmi? Ko'ryapsizlarmi nima bu troll face? Masxara qiladigan maskayu bu kiyib ko'ramiz o'zimizga qaranglar. Qaranglar, kommentda baho beringlar 1dan 10gacha qanaqa turibdi menga. Kulgili-ku, to'g'rimi? Momentlarda nima ekan, tushunmadim. Momentda nima? Tushunmayapman nima bo'layotganini. Bo'lmasam bu yerdan tezroq keta qolaylik, tushunmadim nima bo'lganini. Bo'lmasam bu yerda oddiy uylar, u pitsa. Pitsa qani? Voy, pitsa yo'qolib qoldi. Pitsa yo'qolib qoldi-yu. Mayli. Bo'lmasam do'stlar, hamma yoqni ko'rib chiqdim. Mana hamma yoqni ko'rib chiqyapman, ko'rsatyapman sizlarga yana. Vo, mana effektlarni ko'pligini yana. Do'stlar, bo'lmasam xayrlashish vaqti keldi. Hamma yoqni sizlar bilan ko'rib chiqdik. Mana shu yerda ya'ni sindirgim kelyapti. Kompot, yosh bola kompot. Yosh bola kompot bor ekan. Bo'pti do'stlar. Like bosish, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Oxirigacha ko'rgan uchun rahmat. Hammaga xayr do'stlar, obuna bo'linglar.